Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanal o'z dasturlarini to'g'ridan-to'g'ri efirda davom ettiradi. Demak, kunning asosiy mavzusi bu koronavirus bilan bog'liq mavzu. Vahimaning o'zi yarim kasallik, xotirjamlik esa yarim sog'liq, ya'ni sabr shifoning boshlanishidir. Ming yillar avval ulug' ajdodimiz Abu Ali ibn Sino tomonidan aytilgan gaplar xuddi hozirgi kunlarga dunyo davlatlaridagi epidemiologik vaziyatga nisbatan aytilganidek. Xabaringiz bor, koronavirus bilan bog'liq birinchi holat qayd etilganidan so'ng davlatimiz tomonidan virus tarqalishining oldini olishga doir tegishli chora-tadbirlar ko'rildi. Ulardan biri respublikamizdagi barcha umumta'lim muassasalari vaqtinchalik ta'til berildi ularga. Bugun shu mavzuda suhbatlashish maqsadida studiyamizga Xalq ta'limi vazirligining maktablar boshqarmasi boshlig'i Erkin Murodovni taklif etdik. Studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rahmat. Demak, 16 martdan boshlab respublikamizdagi barcha umumta'lim maktablariga vaqtinchalik ta'til berildi. Ta'til paytida o'quvchilar uchun onlayn darslar tashkil etilishi ham xabar qilindi. Xo'sh, mana shu jarayon qanday tashkil etiladi? Milliy teleradio tarkibidagi telekanallar bu ishga jalb etiladimi yoki boshqa qo'shimcha resurslar ham bormi? Albatta, to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Biz kecha, ya'ni 16 mart kundan boshlab barcha umumta'lim ta'lim maktablari, shuningdek maktabdan tashqari ta'lim muassasalari, barkamol avlod markazlarida ham va maktab internatlarida ham ta'til e'lon qildik va aynan mana shu ta'til davrida o'quvchilarni ta'tillarni mazmunli o'tkazish uchun tayyorgarliklar boshlaganmiz. Birinchi galda biz o'sha Milliy teleradio kanali tarkibidagi kompaniya tarkibidagi telekanallar bilan birga biz mana shu ta'til davrida o'quv dasturidan mo'ljallangan darslarni biz televizion namoyish etishni rejalashtirganmiz. Buning uchun biz Milliy teleradio kompaniyasi bilan birgalikda tashkiliy ijodiy guruhlar tuzdik va ayni kunlarda, ayni daqiqalarda biz ular bilan birgalikda o'sha mahoratli o'qituvchilarni jalb qilgan holda televizion darslarni tasvirga olish jarayonlari olib bormoqdamiz va buning uchun alohida jadvallar ishlab chiqqan holda biz bularni namoyish etishni rejalashtirdik. Bundan tashqari o'sha kechadan boshlab biz Xalq ta'limi vazirligini rasmiy veb saytlari orqali va rasmiy ijtimoiy tarmoqdagi kanallar orqali o'quvchilar uyda mustaqil bajaradigan vazifalarni, uy vazifalarini berib borganmiz va shu kunlarda biz o'zimizni elektron portalimiz bo'lgan onlayn maktab o'z portalida biz o'quvchilarimizga mana shu dars mashg'ulotlarini yoritib bormoqdamiz va buni yaratish, ko'rish imkoniyatini yaratganmiz. Ya'ni endilikda ota-onalar har bir o'qituvchining qanday dars o'tish jarayoni uslubini bevosita kuzatish imkoniga ham ega bo'lishadi. Albatta, biz aslida bu tajriba avvaldan ham bo'lgan. Xalq ta'limi tizimida biz Milliy teleradio kompaniyasi bilan bir necha kanallar bilan birgalikda ham biz ma'lum bir fanlardan darslar o'tkazganmiz. Bundan tashqari bizda turli tanlovlarda, masalan, yilning eng yaxshi fan o'qituvchisi tanlovida ham o'qituvchilarimizni aynan o'sha onlayn darslarini biz ijtimoiy tarmoqlar yoki o'sha maxsus bir jahon internet tarmog'idagi kanallarda ham joylashtirib borganmiz. Bu bevosita o'sha ota-onalarimizga o'qituvchilarni mahoratlarini kuzatib borishlariga imkoniyat yaratadi. Demak, hamkorlikda tajriba bor. Albatta, bu jarayonda bor. Vaqtinchalik ta'til faqat umumta'lim maktablari uchunmi yoki nodavlat ta'lim muassasalari ham ularga ham mana shu qoida bir xil ta'sir ko'rsatadi? Shu joriy yilning 15 mart kuni Vazirlar Mahkamasida o'tkazilgan yig'ilishda barcha ta'lim muassasalariga, xususan nodavlat ta'lim muassasalariga ham ta'til berish tavsiya qilingan va ayni kunlarda nodavlat ta'lim muassasalarida ham ta'til e'lon qilingan. Ta'til vaqtida maktablarda ishlovchi pedagoglar jamoasi faoliyatida qanday o'zgarishlar bo'ladi? Bu ularning ish tartibi, oylik maoshiga ta'sir ko'rsatadimi yo'qmi? Biz pedagoglarga qulaylik yaratish maqsadida ularda o'sha oylik ish haqlarini saqlab qolish e'lon qilingan xabarimiz bor. O'sha maktabgacha ta'lim muassasalarida ham ayni vaqtda ta'til e'lon qilingani uchun pedagoglarni ham o'sha maktabgacha yoshdagi bolalarni uy sharoitida qarash uchun imkoniyat yaratish maqsadida biz ularga o'sha mehnat qonunchiligiga muvofiq mehnat ta'tillariga chiqish, ya'ni mana shu yozgi davrdagi mehnat ta'tilining bir qismini olish imkoniyatlari yaratilgan va o'qituvchilarni o'sha ta'til vaqtidagi pedagog yuklamalarni masofadan turib bajarish imkoniyatlari yaratiladi. Ya'ni aytmoqchimizki, o'qituvchilar mana shu ta'til vaqtidagi oylik ish haqlari saqlab qolinadi. Buning uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bilamizki, Xan akademiyasi loyihasi doirasida kompyuter dasturlash, matematika, fizika, kimyo, algebra va geometriya fanlarini jahon tan olgan texnologiyalar asosida o'rgatish maqsadida 580 ta video darslar yaratilgan. Bundan tashqari EduMarket platformasi ham mavjud. Ta'til vaqtida o'quvchilar mana shu loyihalar yoki video saboqlardan foydalansa bo'ladimi? Xabarlarga qaraganda Abu Ali ibn Sino nomidagi yosh biologlar va kimyogarlar ixtisoslashtirilgan maktab-internatida onlayn dars mashg'ulotlari maktab-internatining Telegram kanali orqali ham joylashtirib borilayotgan ekan.
Albatta, nafaqat bu medisina ixtisoslashgan maktabda, biz boshqa ta'lim muassasalarida ham bu imkoniyatlarni yaratganmiz. Birinchi galda biz aytib o'tishimiz kerak, umuman jahon internet tarmog'ida juda ham ko'p ta'limga oid elektron resurslar bor. Birgina mana shu Xan akademiyasi biz Xalq ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda yo'lga qo'yganmiz. O'tgan yilning o'zida agar 580 ta video dars yaratilgan bo'lsa, biz 2020 yilda buni 10 karraga oshirib, yil oxiriga qadar 5600 ta video dars rejalashtirganmiz. Ayni kunda biz mahoratli o'qituvchilarimiz mana shu ishga jalb qilingan. Ular asosan mana shu STEM fanlar deymiz, matematika, fizika, informatika kabi fanlardan o'sha ingliz tilidagi video resurslarni biz o'zbek tiliga tarjima qilgan holda yaratib borganmiz. Eng muhim tomoni shundaki, mana shu Xan akademiyasi resurslari joylashgan video darslarni biz vazirlikning rasmiy veb-saytlarida ham yaratish imkoniyatini yo'lga qo'ydik. Buningdek, bundan tashqari biz o'sha onlayn maktab yoki Edu Market degan elektron platformalar bor. O'quvchi ayni kunda o'sha o'quvchilarni yoshiga mos bo'lgan mantiqiy fikrlash yoki bir qandaydir matematika bo'yicha topshiriqlarni ham mana shu Edu Market platformasida o'quvchilarga berib bormoqdamiz. Hozir sizdan vaqtinchalik ta'tildan oldingi jarayon haqida so'ramoqchi edim. O'zi umuman mana shu umumta'lim maktablarda koronavirus tarqalishining oldini olish, o'quvchilarning ushbu kasallik bilan kasallanmasligini oldini olish, bartaraf etish maqsadida qanday targ'ibot, tashviqot ishlari amalga oshirildi? Xabaringiz bor, umuman dunyoda mana shu koronavirusni tarqalganiga qariyb 3 oydan oshiq vaqt o'tdi. Shu xabarlarga ko'ra 150 dan ortiq mamlakatlarga shu nimalar infeksiyani tarqalganligi. Bizda ham o'sha hukumat darajasida berilgan topshiriqlar doirasida biz ta'lim muassasalarida aynan bu jarayonga tayyorgarlik, ya'ni o'sha tibbiy profilaktik ishlarni boshlab yuborganmiz. Birgina o'sha Sog'liq saqlash vazirligi yoki o'sha sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi bilan hamkorlikda ular tomonidan yaratilgan barcha tavsiyalar ta'lim muassasalariga yetkazilgan. Shuningdek, o'sha soha mutaxassislari bilan birga biz ta'lim muassasalarida reja asosida tushuntirish targ'ibot ishlarini olib borganmiz. Eng asosiysi mana shu ta'lim muassasalarida sanitariya gigiyena qoidalariga rioya etish masalalari, ta'lim muassasalarida tozalikni saqlash masalalari yoki o'sha dezinfeksiya tozalash ishlari hamda o'sha ta'lim muassasada faoliyat yuritayotgan tibbiy xodimlarning mas'uliyatlarini oshirish borasida biz alohida reja asosida ishlarni olib borganmiz. Bu jarayonga biz o'sha ta'lim muassasalarini tayyorgarligini ko'rganmiz. Ko'pgina ijtimoiy tarmoqlarda ta'til boshlanganidan so'ng joylarda o'qituvchilarni turli majlislarga jalb etish haqida xabarlar tarqaldi. Bu qanchalik haqiqatga mos? O'zi umuman to'g'rimi? Bilasizmi, nafaqat u majlislar, biz mana shu ta'til e'lon qilinganda o'zimizni rasmiy ijtimoiy tarmoq kanallari va veb-saytlari orqali har qanday tadbirlarni, ommaviy ko'ngilochar tadbirlarni ham cheklaganmiz. Shu jumladan o'sha majlislar, tadbirlarga jalb etish masalasida biz Xalq ta'lim vazirligi hududlardagi mahalliy hokimiyatlarga murojaat bilan chiqib, mana shu zarurat bo'lmagan holatlarda biz pedagoglarni, ta'lim muassasa rahbarlarini majlislarga jalb etmaslik to'g'risida biz ijtimoiy tarmoqlarda rasmiy munosabat bildirdik. Va bu jarayon albatta har bir fuqaromizni, jumladan ta'lim xodimlarini sog'lig'ini himoya qilish maqsadida albatta. Dunyoning qaysi davlatlarida koronavirus bilan bog'liq vaziyatlarda umumta'lim maktablari faoliyati vaqtincha to'xtatildi? Ularda o'quvchilarga qanday bilim berilmoqda? Bormi sizda shunday ma'lumotlar? Balki boshqalar onlayn darslardan tashqari boshqa usullardan foydalanishayotgandir. Kuni kecha o'qidim, qardosh Turkiyada ham 16 martdan boshlab barcha umumta'lim maktablari faoliyati vaqtincha bekor qilingan va ularda ham onlayn dars yo'lga qo'yilgan ekan. Albatta, nafaqat Turkiya davlati, o'sha eng ko'p koronavirus tarqalgan Xitoy mamlakatida ham birinchi bor mana shu jarayon e'lon qilinganda ularda ham ta'tillar e'lon qilingan va ko'proq o'sha ta'tillar davrida o'quvchilarga mustaqil uyda topshiriq jarayonlari berilgan va o'sha ma'lum bir ta'til vaqtlarida ham ularni o'quv dasturlari bo'yicha ta'tilda o'quvchi mustaqil shug'ullanishga imkoniyat yaratilgan resurslar bo'lgan. Bizda ham masalan o'sha qo'shni Qozog'iston, Qirg'izistonda ham biz ijtimoiy tarmoqlarda o'qidik, Rossiya Federatsiyasining ko'pgina hududlarida ta'til bo'lgan. Bizni ham aslida O'zbekistonda mana shu ta'til vaqtlariga mo'ljallangan bizni o'quv dasturlarimizda o'quvchilar mustaqil tayyorgarlik ko'rishlar uchun alohida qo'shimcha topshiriqlar berib boriladi. Bu pedagoglarimiz tomonidan albatta o'quvchilar shu ta'til vaqtlarida ta'lim jarayonidan chiqib ketmasliklar nuqtai nazaridan. Biz o'sha onlayn darslardan tashqari biz masalan Kitobpost degan saytimiz orqali ham o'quvchilar mustaqil o'sha badiiy asarlar o'qishlari mumkin. Elektron kutubxonalardan foydalanish imkoniyatlarini yaratganmiz.
Сәлеміз, қазір ақпарат технологиялары рәвожланған дәуірде һәр бір сыныптың, һәр бір тәлім мәсәлән, өзінің иҗтимаи тармақларда алоҳида каналлар бар. Сынып рәһбәрләре һәм педагоглар аркылы мен шу тәлім җараенын үзүлеп калмасы өчен улардагы үйге вазифалар яки шу яңа мәвзу өчен турыш яки кандайдыр электрон ресурсларны хам еткизеп барыш имкониятларын яратканбыз. Татыл вақтыда оқушылар яна нималарга көбрәк этибар беришләре кирәк дип ойлыйсыз? Беләсезме, бу барда һәм тәфсилләрне берип бардык. Беренче гәлдә оқучыларыбыз үзене саулыкларын химоя кылышлар, яни тазалык, азадалык, санитария гигиена кагыйдаларына рая итүләр буенча без тәфсилләр берип барган булдык. Бундан ташкары, әлбәттә, татыл вақтлары оқучыларыбыз эрикип калмаслыклары өчен без һәр бер фәннәр буенча қошымча оқушы керек болған бәдіи әдебиетлер рухатын ян бергенбіз. Шундай, мәселен, физика, математика фәнлерден мұстақыл бажарышлары лазым болған мысалларны, дәрістіктегі мысалларны беріп барамыз. Яки оша ингіліс тілі, хорыжи тілдерін оқушы үшін қайсы луғаттардан пайдаланған, қайсы текстлерді өргеніш бойынша тәфсилләр беріп барғанбыз. Расул белән әйткәндә, оша мәлім бір күнне, әгер ата-аналар белән бергәлектә оқучы татылдагы күнне рәҗәләштырып алса, қайсы вақытта дәрс қылышы, қайсы вақытта оша мұстақыл дәм алышлары, яки оша сауалығыны химоя қылыш белән шұғылланады деген бәдән тәрбие мәшғұлатлары белән шұғылланадыған күнді рәҗәләштіріп алса, мәйлем әке, бұл жарайын қам оқушылар үшін зерікәлі болмайды. Айтыңшы, татыл вақты қачангече давам етады? Оша 15 март күні өткізілген Вазирлар Махкамасы йығылышыда, бірінші келді, 2 хафталық татыл елан қылынген, бұл карантинге алынген мұддат, ұяғы вақайлар рәжеге қарап. Демек, вазиятке бауыр. Албатта. Агар ата-аналарға қошымша мәслихатларыңыз, тәвсияларыңыз болса, мархамат. Бірінші келді, біз хам, оша сіз сөзді башыз еткен нәрсет, оша ата-аналарымызды, педагогларымызды, артықша вахимеге келмесдікілерді, хатыржан болышларды, хақылаген болардық. Біз халық тәлім вәзірлігі, бүтін тізім білін, мен шо оқушыларымызды тәтіл вақытта зеріктіріп қоймасы екі харекет қаламыз. Бұны үшін ата-аналарымыз, әлбәтті фарзандлары білінің бірге күнді рәжәләштіріп алышлары. Бірінші келді, оша әгер зарурат болмағанда, адатта ата-аналарымыз тәтіл вақытта қандайдыр мехмонға, тәдбірге, я бір ommaviy ko'ngilochar jarayonlarga jalb etishga harakat qilinadi. Biz mana shu ta'til vaqtida ota-onalardan iltimos qilgan bo'lardik. Agar zarurat bo'lmaganda mana shunday tadbirlarga bormasliklarini va kunlarni shunday rejalashtirish kerakki, albatta o'quvchi yoshiga mos ravishda ular zerikib qolib, yo'q, hadeb faqat ta'tilda o'qish kerak ekan degan xulosa bo'lmasligi uchun birinchi galda ularni kun tartibi bilan belgilab olishadi. Keyingi asosiy masala mana shu ma'lum bir biz dars jadvallarini bergan bo'lsak, mana shu dars jadvallariga asosan ularni mustaqil дәрс тәйірләшілерге қам мүмкіңіет шарайыт ярашыларын сорап қалады. Демәк көпірақ? Балаларының сауылығыны қымайы қылыш ең мүхім мәселі. Демәк көпірақ атанлар фарзантлары білән шоғыланышлары керек? Албатта. Ең мүхім. Рахмат жауапларыңыз үшін, вақтыншалік татыл үке сингілеріміздің білім алыш дәрежесіге сәлбей тәсір көрсетмейді деген үміттеміз. Зира һәр қандай шарайытта хам білім алыш бұл келешек сәрі ташланған қадам. Eslatib o'taman, aholi orasida koronavirus haqida yolg'on axborot tarqatganlik va odamlarda vahima uyg'onishiga sabab bo'lganlik uchun O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra jinoiy jazolar ham qo'llaniladi. Bu 24-chi studiyada suhbatdoshimiz Xalq ta'limi vazirligining maktablar boshqarmasi boshlig'i Erkin Murodov bo'ldi. Yana bir bor tashrifingiz uchun tashakkur. O'zbekiston 24 dan uzoqlashmang, ko'rishguncha xayr, dasturlarimiz esa davom etadi. Salomat bo'ling.